Bizni siz muvaffaqiyatli bo'lish uchun sizga tajriba kerak-da. Tajribani yo o'zingiz orttirasiz. Boshingiz devorga urib, urib, urib o'zingiz pulingizga. Yoki kimgadir borib shogird tushasiz. Endi agar o'rgatsa-da. Aytganingizdek ko'p odam o'rgatmaydi. Uchinchisi tajribani sotib olasiz. Shu bu franshiza. Franshiza sotib olish. Eng oson, to'g'ri yo'li, eng arzoni ham bo'lsa kerak. Bu franshiza.